Ey Musa, nasihat qilaman, eshitasiz mi dedi. Ya Rabbi, shayton menga nasihat qilmoqchi eshitaymi? Eshiting dedi Alloh. Adashtirgani kelganda men to'xtatib qo'yaman dedi. Ayting, hech qachon takabbur bo'lmang. Kibr hamma ishni xorlikka olib keltirib qo'yadi. Toatga bino qo'ymang, hali qabuli bo'ldimi, bo'lmadimi bilmaysiz. Ilmizga havolanmang, u foydali ilm bo'layaptimi yo nafoyda. Bino qo'ydim toatimga, ilmimga havolandim, hech kimni mensimadim, shayton bo'ldim. Kimki takabbur ekan, oxiri xor bo'ladi. Ikkinchi so'zim, hech kimga hasad qilmang. Dunyoda hamma balo, hamma janjal, urush, hatto qon to'kilish hasad tufayli bo'ladi. Otaylar odamni o'g'li ukasiga bo'lgan hasad tufayli ukasini o'ldirdi. Shu bilan yer yuzida qon to'kilish, odamlar bir-birini o'ldirish paydo bo'ldi. Nimadan? Hasad, ko'rolmaslikdan. Ko'rolmagan odamini g'iybatini qiladi, ig'vosini qiladi, orqasidan har xil bo'xton uydirmalarni to'qib chiqasan. Iloj qilsa o'ldirasan. Uchinchi so'zim, hech qachon nomahram bilan, sizga mahram bo'lmagan begona ayol bilan yolg'iz o'tirmang. Ikkalovlaringizni o'rtangizda o'zim elchi bo'lib zino qildirtiraman. Zino shunday kasofat ishki, ertaga haniq bo'ladi degan yaxshi ishni yo'q qildirtiraman. Insonlarni niyatga yetkizdirmaydi. Insonni nopok qiladi, qalbini qoralaydi. Hech qachon zinoga qadam qo'ymang. Nomahram bilan yolg'iz o'tirmang. To'rtinchi so'zim deganda Alloh to'xtatdi. Ey Musa, endi aldashni boshladi. Uchta haq so'zni gapirdi. Buyog'iga endi ishonchsizga kirib, yolg'onga, adashtiruvga boshlaydi. Shunaqa insonlar bor, shaytoniy insonlar. Rosa ishonchga kirib olgandan keyin, ildizingizni bilib olgandan keyin tomiringizga bolta uradi. Ular shayton sifatli insonlar. Bismillah, mashallah, mafish haris illallah. Bismillah, mashallah, mafish haris illallah. Hayret mu pirin dode, bena voyan rana bo baksho. Rahmata diyahat ta'ala Natavanan rahi dayat bin ma Sallu ala siddin al-muhtamad Al-lufu binna ala mishwar Wa ana stifli sughayyar Lakin kan bi amnu ala l-asrar Har khushku sari shadu kunan Parishoni rajam baksha Dilda farmanak subhanallah Aslam ghulamat ya Allah Allahu akbar, samiyu khabbar Rahmatad asari mana shabat kam Manin jaduru zamih manam Hargiz badun